Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklar bilan jurnalist qiz. Surxondaryoda prokuror pora bilan ushlandi. Surxondaryo viloyatida prokuror $1300 pora bilan qo'lga tushdi. Bu haqda Axborot 24 dasturida xabar berildi. Qayd etilishicha, Surxondaryo viloyati prokuraturasining bo'lim prokurori xizmat mavqeyidan foydalangan holda Denov tumani Ichki ishlar bosh boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi yurituvidagi 1999-yilda tug'ilgan fuqaroga nisbatan to'plangan tergovga qadar tekshiruv materiallarida jinoyat alomatlari mavjud bo'lsa-da, lekin jinoyat ishi qo'zg'atmaslik to'g'risida mazkur tuman Ichki ishlar boshqarmasi ko'rsatma berishi aytib, evaziga $2000 talab qildi. Joriy yilning 5-sentyabr kuni u so'ralgan pul mablag'idan 5 million so'mni o'zining nomidagi plastik kartaga o'tkazib olgan. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan Termiz shahrida o'tkazilgan tezkor tadbirda u talab qilingan puldan $1300 olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Bildirilishicha, holat yuzasidan prokuraturaga nisbatan Jinoyat kodeksining 168-moddasi firibgarlik 3-qismi V bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Toshkent viloyati Angren shahrida tergov bo'limi katta tergovchisi $5000 pora bilan qo'lga tushgan edi. U o'z ishini yurituvida bo'lgan tergovga qadar tekshiruv ishi doirasida fuqaroga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atmaslik va tegishli tartibda chora ko'rmaslik evaziga $10,000 talab etgan.